O'zbekiston Respublikası Tashqi ishlar vazirligida Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari, Birlashgan Millatlar Tashkilotining narkotiklar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi ijrochi direktori Gada Vali bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Yuqori martabali mehmon shuningdek O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasiga ham tashrif buyurdi. Mazkur uchrashuv va muloqotlar yakuni bo'yicha qator hujjatlar imzolandi. Tafsilotlar muxbirlarimiz lavhasida. Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari, tashkilotning giyohvand moddalar va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi ijrochi direktori Gada Fathi Vali bilan uchrashdi. Suhbat chog'ida O'zbekiston va Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi o'rtasidagi hamkorlikning hozirgi holati va istiqbollari muhokama qilindi. Tashkilot rahbariga mamlakatimiz hayotining barcha jabhalarida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Tomonlar giyohvand moddalarning noqonuniy aylanishi, uyushgan jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi kurashda hamkorlikni kengaytirish va mustahkamlashga kelishib olishdi. Mavzu jiddiy, ishtirokchilar tarkibi nufuzli. Giyohvand moddalar bilan bog'liq muammolar mintaqa yoki mamlakat tanlamaydi. Ularni hal qilish hamkorlikni talab etadi. Ayni jarayonda xalqaro tashkilotlarning mintaqa davlatlari bilan aloqalarini mustahkamlashi, o'zaro bir-birini anglashi mavjud muammolarga yechim topishda kutilgan samara beradi. Ushbu fikrlar Birlashgan Millatlar Tashkilotining narkotiklar va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasining ijrochi direktori Gada Fathi Vali xonimning O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston tashqi ishlar vazirlari o'rinbosarlari va xalqaro ekspertlar ishtirokida o'tgan uchrashuvda alohida tilga olindi. Har bir ma'ruza chuqur tahlilga asoslangan bo'lib, ularda ko'tarilgan masalalar zamirida mamlakatlar taraqqiyoti va insonlar taqdiri mujassam. Qolaversa, giyohvand moddalar tarqalishini oldini olish, narkotrafik yo'llarini aniqlash va chora ko'rish, profilaktikasiga jiddiy e'tibor berish borasida O'zbekiston xalqaro tashkilotlar g'oyalarini qo'llab-quvvatlab kelmoqda. O'z o'rnida, mamlakatimizni aholi, ayniqsa yoshlarni giyohvandlik balosidan asrash yo'lidagi tashabbuslarini xalqaro ekspertlar alohida e'tirof etishdi. Masalan, Toshkent va Samarqand shaharlarida o'tkazilgan forumlar shular jumlasidandir. Muloqotlar yakuni bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining narkotiklar va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasining Markaziy Osiyo uchun 2022-2025 yillarga mo'ljallangan dasturini imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Mazkur dasturni ishga tushirish asnosida hamkorlikning asosiy yo'nalishlari ham belgilab olindi. Bu hujjatni imzolanishdan asosiy maqsad Birlashgan Millatlar Tashkiloti giyohvandlik va jinoyatchilik boshqarmasining O'rta Osiyoda keyingi shu davr ichida olib boradigan ishlarining asosiy yo'nalishlarini belgilab olishdan iborat bo'ldi. Ushbu yo'nalishlarga nima kiradi? Avvalambor jinoyatchilikka qarshi kurashish, narkotik moddalarning noqonuniy aylanishini oldini olish, shu yo'nalishlarni o'z ichiga qamrab olgan. Ushbu yangi dasturimiz doirasida biz Markaziy Osiyo davlatlariga 90 million dollarlik amaliy yordam ko'rsatish nazarda tutilgan. Imzolash marosimidan so'ng dastur yuzasidan ekspertlarning xulosalari tinglandi. Narkotik moddalar savdosi, uyushgan jinoyatchilik, korrupsiya va terrorizmga qarshi kurashda mintaqa davlatlariga yordam ko'rsatish bo'yicha navbatdagi bosqichda ushbu dasturning transmilliy tahdidlarga qarshi kurashishda dolzarbligi aniq misollar bilan tahlil qilib berildi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining narkotiklar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi ijrochi direktori Gada Vali Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekiston chegara xizmatlari rahbarlari bilan uchrashdi. Muloqotda asosiy e'tibor narkotiklar, jinoyatchilik va terrorizmga qarshi kurashda submintaqaviy hamkorlikni Afg'onistondagi vaziyatni hisobga olgan holda rivojlantirish masalalari muhokamasiga qaratildi. Tadbir davomida Markaziy Osiyo mintaqasidagi barcha chegara xizmatlari va giyohvand moddalarni nazorat qiluvchi agentliklar bilan maslahatlashuvlar o'tkazildi. Natijalar asosida tuzilmaning hududiy boshqarmasi bir qator ustuvor masalalarni ko'rib chiqqan holda chegaralarni kompleks boshqarish strategiyasini ishlab chiqadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti boshqarmasi hozirda 19 ta o'zaro chegaraviy aloqalar ofislari, chegara postlari orqali 15 ta port nazorati guruhlari, 13 ta idoralar aro mobil guruhlar faoliyatini qo'llab-quvvatlamoqda va Tojikistonda 11 ta chegara postini qurgan. Mamlakatimiz Vazirlar Mahkamasi huzuridagi narkotik moddalarni nazorat qilish Milliy axborot tahlil markazi vakillari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda Birlashgan Millatlar Tashkiloti boshqarmasi bilan jadal rivojlanib borayotgan hamkorlik xalqaro narkotik jinoyatchiligiga qarshi kurashish bo'yicha birgalikdagi sa'y-harakatlarning muhim tarkibiy qismi sifatida yuqori baholandi. Qayd etilganidek, aynan Toshkentda Birlashgan Millatlar Tashkiloti narkotiklar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasining Markaziy Osiyodagi mintaqaviy ofisi joylashgan. Tomonlar hamkorlikning foydalanilmagan yirik salohiyatini ishga solgan holda Markaziy va Janubiy Osiyo davlatlarini qamrab oluvchi narkotiklarga qarshi qo'shma harakatlar rejasini ishlab chiqish. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining narkotiklarsiz Markaziy Osiyo rezolyutsiyasini qabul qilishga ko'maklashish niyatidalar. Mazkur tashabbuslarning tatbiq etilishi ta'kidlanganidek, bu boradagi mintaqaviy va global hamkorlik samaradorligini oshiradi.
Delegatsiya a'zolarining navbatdagi uchrashuvi Davlat bojxona qo'mitasida bo'lib o'tdi. Suhbat chog'ida Markaziy Osiyo davlatlari uchun 2022-2025 yillarga mo'ljallangan dasturning imzolanishi arafasida Davlat bojxona qo'mitasi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti narkotiklar va jinoyatchilikka qarshi kurash boshqarmasi o'rtasidagi yaqin muddatli hamkorlikning bir qator yo'nalishlari belgilab olindi. Uchrashuvda qayd etilganidek, o'zaro ko'p qirrali hamkorlik bojxona xizmatining uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish yo'nalishidagi imkoniyatlarini kengaytirmoqda. Tadbir davomida mehmonlar Davlat bojxona qo'mitasi tashkil etilgan kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona nazorati bosh boshqarmasi tarkibidagi alohida bo'linma situatsion markaz faoliyati bilan ham tanishtirildi. Qayd etilganidek, 2021 yil sentyabr oyida markazning vakolatlari kengaytirildi va natijada mazkur bo'linmaga inspeksion ko'rik komplekslari tomonidan olingan suratlarni tahlil qilish guruhlari faoliyatini muvofiqlashtirish funksiyasi yuklatildi.